kiyim do'koniga kelib shunaqa asal ko'ylakdan kiyib oldim. Qizlajonli, juda ham yarashib turar ekan bu. Ko'ylakli dvoykamiz, ko'ylakning uchlari shunaqa plissirovka qilib ishlangan. Maza qilib kiyasizlar, razmerlari 46 dan 52 gacha ekan. I ustidan shunaqa rubashkasi bor. Xohlasangiz mana rubashkasini uchunda ochib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ko'rasizmi? Toshchalari miltirlab, ko'zi qamashtirib turadi. Sarpalov uchun olsanglar ham rasi zo'r variant o'tolar. Men sizlarga hozir buni ranglarini ko'rsatib chiqaman. Ranglari mana bu yo tarafda 10 ga yaqin rangi bor ekan-da. Elektri bor, fistashkasi bor, mana shunaqa chiroyli qizil rangi bor ekan. Orqasida bordovisi bor mana, bejgisi bor. I mana buni orqasida ham mana ranglari bor. Xohlaganinglarni skidka narxlarida xarid qilib olishingiz mumkin. Oy, dastavkalarimiz ham ishlab turibdi. Xohlasanglar kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Oldi qismlari tugmachali. Qaranglar, zo'r hammasi. Nasi chiroyli fason ekan.